Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi video darsimiz yallantiruvchi nurlar biologiyasi fanidan yallantiruvchi nurlarning normal to'qima va organlarga ta'siri mavzusida bo'lib o'tadi. Ma'ruzani Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti biologiya fakulteti biofizika kafedrasi dotsenti Rajabova Gulbahor G'ulomovna olib boradi. Bugungi ma'ruzamiz quyidagi reja bo'yicha olib boramiz. Ya'ni radiatsion nurlanishning biologik ta'siri, organizm, organ va to'qimalarning radiatsiya sezgirligi hamda individual radiatsiya sezgirlik to'g'risida ma'lumotlar bilan tanishib chiqamiz. Shu o'rinda aytib o'tishim to'g'ri bo'ladiki, radiatsion nurlanishning biologik ta'siri to'g'risida dastlabki ma'lumotlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, o'sha davrlarda ham, o'tgan davrlarda ham radiatsion nurlanishning odam organizmiga salbiy ta'siri bo'yicha bir qator deylik dastlabki ma'lumotlar yig'ilgan. Masalan, deylik 16-asrda Paracels Agricol tomonidan foydali qazilma konlari ishchilari o'pkasida g'ayritabiiy kasallik uchrashi o'sha davrlarda ham aniqlangan. 1897-yilda Bertele Darye Udinlar tomonidan rentgen nurlanish ta'sirida 48 xil terining kuyish holatlari aniqlangan. 1902-yilda esa Goodman tomonidan turli xil kuyish holatlari aniqlangan. 1902-yilda yana X nurlanishlar ta'sirida teri saraton kasalligi kelib chiqishi qayd qilingan. 1914-yilda Feigen tomonidan turli xil o'sma saraton kasalliklari aniqlangan. Shu qatorda yana bir qator germaniyalik olimlar, undan tashqari rus olimlari to'g'risida bir qator eksperimental tadqiqotlar olib borilgan. Mana o'sha olimlarimizdan deylik Tarxanov olim Gruziya olimi bo'lib hisoblanadi. Asosan deylik radiatsion nurlanishning biologik ta'sirini o'rganish bo'yicha bir qator tajribalar, ilmiy tadqiqot ishlarini olib borgan. Boris Nikolayevich Tarasov Rossiya biofizik maktabini shakllantirishga o'zining hissasini qo'shgan olimlardan bo'lib hisoblanadi. Asosan radiatsion biofizika laboratoriyasini tashkil qilgan va radiatsion nurlanishning biologik ta'sir mexanizmini birinchi o'rgangan olimlardan bo'lib hisoblanadi. E'tibor beringlar. Radiatsion nurlanish biologik obyektga ta'siri nuqtai nazardan ikki xil ta'sir turiga ajratiladi, ya'ni determinatsion ta'sir hamda stoxastik ta'sir. Determinatsion ta'sir bu og'irlik darajasi radiatsion nurlanish dozasi qiymatiga bog'liq bo'lgan holatda belgilanadi. Shuningdek, pag'ona darajasiga ega bo'lgan ta'sirda yuzaga keluvchi nurlanish kasalliklari, masalan, dermatit, katarakta, bepushtlik kabi patologik holatlarni keltirib chiqarishni qayd qiladi. Stoxastik ta'sir asosan radiatsion nurlanish dozasi pag'ona qiymatiga ega bo'lmagan xarakterdagi bo'lgan. Nurlanishdan keyin ma'lum bir vaqt davomida o'sma kasalliklaridan, leykoz, irsiy kasalliklarni yuzaga keltirib chiqaradigan deylik ta'sirga ega bo'lgan stoxastik ta'sirni bilamiz. Mana bu yerda deylik, uch radiatsion nurlanishning stoxastik ta'siri deylik nuqtai nazardan bir ikkita rasmlar keltirilgan. Mana masalan, aniq qaraydigan bo'lsak, bunda bu leykemiya kasalligidagi qon saraton deylik kasalligi. Ikkinchisida ko'radigan bo'lsak, bu oshqozonda limfoma, ya'ni oshqozon saraton kasalligini ko'rsatib turgan fotosurat. Va deylik uchinchisi bu teri saraton kasalligi yoki melanoma kasalligini bizga deylik rasmlari ko'rsatilgan kasallikni rasmlari. Endi yana aytib o'tishimiz kerakki, radiatsion nurlanishning biologik ta'siri oqibatlariga ko'ra asosan deylik 3ta guruhga bo'lib o'rganamiz. Ya'ni o'tkir zararlanish, bu yuqori dozada radiatsion nurlanish ta'sirida ko'rsatib o'tiladi. Ya'ni odam organizmida taxminan 0,5 va 1 zivertlarda, agar biz uni berlarga aylantiradigan bo'lsak, 50 dan 100 bergacha deylik nurlanish olgan taxminan 50% odamlar o'tkir nur kasalligi oqibatidan olamdan o'tishi kuzatilgan. Taxminan 10 yoki 50 zivert biz buni berlarga aylantirganimizda 105 ming ber atrofida nurlanish ta'siri natijasida 1-2 haftadan keyin oshqozon ichak tizimida turli xil deylik patologik holatlar kelib chiqadi, qon ketishi oqibatida olamdan o'tish holatlari bemorlarda kuzatiladi.
Bundan tashqari 100 sievert yoki 10.000 ber atrofida radiatsion nurlanish ta'sirida markaziy asab tizimi funksiyasi izdan chiqib ketadi. Oqibatda inson yoki o'sha bemor bir necha soat va bir necha kundan keyin olamdan o'tishi kuzatiladi. Davomiylik nuqtai nazardan yuzaga kelinuvchi nurlanish oqibatlari nafaqat odam organizmiga nurlanish kasalligi shaklida namoyon bo'lishi mumkin. Vaqt o'tishi bilan asta-sekin davomiylikka yuzaga keluvchi oqibatlar ko'rinish sifatida ham ifodalanishi mumkin. Bundan tashqari, misol tariqasida aytib o'tishimiz mumkinki, o'sha radiatsion nurlanish ta'sirida yuzaga keladigan deylik, leykoz oqibatida olamdan o'tish muddati o'rtacha 10 yilni tashkil qilar ekan. Masalan deylik, 100 ber atrofida radiatsion nurlanish ta'siriga uchragan har ikkitadan bitta odam organizmida albatta leykoz yoki bo'lmasa deylik, qalqonsimon bez o'sma kasalliklari, 10 ta ayoldan bittasida ko'krak bez saratoni, shuningdek 1000dan 5ta kishida odamda o'pka saraton kasalligi yuzaga kelishi aniqlangan. Mana bu rasmda e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha yonlantiruvchi nurlanishning biologik ta'siri. Ya'ni mana determinatsion ta'sir ko'rsatilgan hujayralarning nobud bo'lishi, stoxastik ta'sirda asosan hujayralarning transformatsiyalanishida buzilishlar va hujayraning nobud bo'lishi transformatsiyalanishidagi ba'zi bir deylik suratlar keltirildi. Radiatsion nurlanishning genetik oqibatlari amalga oshirilgan tadqiqotlar natijasida surunkali xarakterga ega bo'lgan radiatsion nurlanish ta'sirida odam organizmida avlodlari davomida taxminan 30 yil davomida har 1000ta tug'ilgan chaqaloqdan ikkitasi jinsiy genetik nuqson bilan dunyoga kelishi aniqlab o'tilgan. Biz rejaga mos holatda yana bir mavzuchani ko'rib chiqamiz. Organizm turli organ va to'qimalarning radio sezgirligi qanday bo'ladi? Tirik organizmlar yonlantiruvchi nurlarga sezgirligi har xil bo'ladi. Masalan, sut emizuvchilarda 1-10 gray dozada halok bo'ladigan bo'lsa, boshqa umurtqali hayvonlarda bir necha 10 hatto 100 gray doza bilan nurlantirilganda halok bo'lishi tajribalarda kuzatilgan. Umuman olganda, organizmlarning nur sezgirligini baholash uchun yashovchanlik ko'rsatkichi ishlatiladi. U nurlantirilgan populyatsiyadan 50 yoki 100% halokatga sabab bo'luvchi dozalar LD 50 yoki LD 100 orqali ifodalanadi. LD nima degani? LD letal doza ligini aniqlaydi. Ya'ni sut emizuvchilar nur sezgirligini aniqlanganda, ular nurlantirilgandan keyin o'tgan 30 kun davomida yashovchanligi LD 50 taqsim 30 bilan olinadi. Ya'ni 30 kundan so'ng sut emizuvchilarda nur xastaligining o'tkir davri asosan 30 kunni tashkil etadi. Mana bu deylik jadvalimizda asosan deylik sut emizuvchilarning yarim halokat dozalari keltirib o'tilgan. Mana masalan olib qaraydigan bo'lsak, olmaxonda 5-8 gray doza deylik atrofida yarim halokat dozasi bo'lib hisoblanadi. Mana insonni olib qaraydigan bo'lsak, insonda 2,5dan 4 gray doza bu yarim halokat dozaligini ko'rsatadi va deylik obyekt sifatida mana boshqa turli xil organizmlar misol tariqasida keltirib o'tilgan. Bu jadvalimizda ayrim biologik turlarning deylik gamma nurlanish ta'siri sharoitida ko'rsatib o'tilgan deylik yarim letal dozasi mana ko'rsatib o'tilgan. Masalan, ilonni misol qilib oladigan bo'lsak, ilon 80-200 gray atrofida 80dan 200 gray oralig'ida deylik nurlanish ta'siri qiymatini ko'rsatuvchi belgilar bo'lib hisoblanadi. Insondan esa insonni ko'radigan bo'lsak, gamma nurlanish ta'siri 2,5 bilan 4 oralig'ida ekan. Yana bir deylik radiobiologiyada yana bir tushuncha borki, bu organ va to'qimalarning radiosezgirlik xossasini o'rganish deylik tarixga e'tibor beradigan bo'lsak, 1906 yilda Birboniya hamda
tribunada olimlar tomonidan bir qonuniyat aniqlangan, yaratilgan. Ya'ni bu bugungi kunda Begonia tribunda tamoyili deb ham aytiladi. Ya'ni hujayralar qanchalik darajada tez bo'linsa, mitoz sikli davomliligi qanchalik uzoq vaqtni o'z ichiga olsa, hujayralar qanchalik darajada kamroq diferensiatsiyalangan bo'lsa, demak, radiatsion nurlanish ta'siriga shunchalik darajada yuqori sezgirlik xossasini namoyon qiladi. Mana bu tamoyilga biz radiatsion sezgirlik qonuni deb aytamiz. Bu deylik jadvalimizda ko'rinib turibdiki, ayrim organ va to'qimalarning radiatsion nurlanish ta'siriga dozasiga sezgirlik darajasi. Mana misol uchun terini olib qaraydigan bo'lsak, terimiz 10 gray dozada ta'siriga sezgirlik darajada, deylik sezilarli darajada ko'rinar ekan. Yoki jigarni olib qaraydigan bo'lsak, jigar 15-19 gray dozada sezgirlik darajasi belgilangan ekan va hokazo boshqa organ to'qimalar ko'rsatib o'tilgan. Endi biologik organizm ichki muhitiga oshqozon ichak tizimi orqali aral yo'l deymiz, o'pka orqali, buni biz ingalyatsion yo'l orqali deymiz. Undan tashqari teri orqali, ya'ni transkutal yo'llar orqali ichki muhitga turli tuman deylik radionuklidlarni qabul qilamiz. Mana shu deylik soha bilan shug'ullanadigan radiotoksikologiya fan sohasi bo'lib hisoblanadi. Biologik organizm ichki muhitiga kiradigan tushuvchi radionuklidlarning ta'sir mexanizmini o'rganadigan soha bo'lib hisoblanadi. Radiobiologiyada yonlantiruvchi nurlar biologiyasi fanida radiatsion germezis degan tushuncha kiritilgan. Radiatsion germezis so'zi nima? Bu aslida Yunon tilidan olingan bo'lib, tezlikda harakatlanish, intilish degan ma'noni anglatadi. Bu tushunchani, radiatsion germezis tushunchasini 1980 yilda Lakke degan olimimiz fanga kiritgan va ultra kichik doza qiymatidagi radiatsion nurlanishning foydali ta'sirini ko'rsatib o'tgan. Ya'ni bunda radiatsion germezis mexanizmi organizmida immun tizimini kuchaytiruvchi, DNK reparatsiyasi, genlarning faollashishi, oqsillar biosintezini kuchayishi asosida amalga oshishi qayd bo'ladi degan tushunchani, fikrni aytib qoldirgan. Radiatsion nurlanishning odam organizmiga umumiy ta'siri 1902 yillar davomida o'rganib o'tilgan. Bunda asosan mana Goldberg degan rossiyalik olimimiz shifokor, jarroh radiatsion nurlanishning biologik ta'sirini o'rganib va taxminan radiobromid tuzini tananing yelka sohasida taxminan 3 soat davomida bog'lab qo'yilganda 2 kundan keyin nekroz jarayoni hosil bo'lishi boshlanishi, 14 kundan so'ng esa yelka sohasida yiringli yaralar hosil bo'lishini birinchi marta deylik o'sha o'zining tadqiqotlarida o'rganib o'tgan. Odam organizmida radiatsion nurlanishning ta'siri bu yerda ham alohida o'sha yutilgan radiatsiya dozalari radlarda ko'rsatilgan va ularning natijasida ta'sir darajasi nimalarga olib kelishi bu jadvalda deylik juda ham tushunarli qilib ko'rsatib o'tilgan. Biz bilamizki, radiatsion nurlanish ta'sirida odam organizmida turli xil patologik holatlar kelib chiqadi, xususan kasalliklar. Mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan o'sha radiatsion nurlanish ta'sirida yuzaga keladigan nekrozlar. Nekrozlardan ayrim deylik misollar sifatida mana fotosuratlarda ko'rsatib o'tilgan. Mana bu yerda biz radiatsion fibrozni ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda deylik yelka orqa sohasida deylik yelka va orqa sohalarda o'tkir nurlanish ta'sirida yuzaga keluvchi yaralarni ko'rsatishimiz mumkin. Umuman olganda, radiatsion nurlanish ta'sirida odam organizmida o'tkir va surunkali nurlanish kasalliklari, katarakta, leykoz, anemiya, limfoma, mieloma, qalqonsimon bez saratoni, nafas olish tizimi organlaridagi turli xildagi o'sma kasalliklar, oshqozon ichak saratoni, siydik pufak saratoni, ko'krak bezi saratoni, tuxumdon va urug'don saratoni,
teri saratoni, suyak saratoni, miya o'smasi va turli xildagi boshqa onkologik kasalliklarni kelib chiqishi qayd qilib o'tilgan. Shuningdek, radiatsiya ta'sirida ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng yuzaga keluvchi patologik holatlar, hattoki asoratlar ham kuzatilgan. Jinsiy tizim funksiyasining buzilishi bu bepushtlikka olib kelishi mumkin, katarakta, turli xil ko'z kasalliklari, hattoki genetik o'zgarishlarga ham olib kelishi o'rganilgan, qayd qilib o'tilgan. Mana bu rasmlarda namunalar ko'rsatilgan, o'sha radiatsiyalar natijasida turli xil deylik genetik deylik asoratlar. Mana insonning deylik 6 barmoqlik barmog'ligi, 6 ta barmog'ining hosil bo'lishi yoki bu yerda mana tovon qismida oyoqning 2 talak juft bo'lib o'sgani. Mana bu yerda deylik oziq-ovqat mahsulotlaridan bo'lgan qovoqning kattalashib ketishi, hattoki insonlarning bo'yi baravarigacha yetgan deylik namunasini ko'rganmiz. Mana bu yerda deylik toshbaqaning 2 boshli bo'lib deylik paydo bo'lganligi. Mana bu yerda chaqaloqning deylik bosh sohasida qanaqadir bir deylik o'sma bilan tug'ma nogiron bo'lib tug'ilishi. Va mana bu yerda deylik chaqaloqning 2 ta oyog'ining yopishib qolganligi. Mana bular hammasi barchasi o'sha deylik Chernobil atom elektr stansiyasining portlashi natijasida keltirilgan deylik oqibati natijasida ko'rsatilgan deylik holatlar. Mana bu rasmda ham ko'rishimiz mumkin, mana bu yerda ilonning 2 boshli bo'lib tug'ilishi, ya'ni ilonning bosh qismi mutatsiyaga uchrashi. Bu yerda esa egizaklarning qorin sohasining bir-biriga yopishib tug'ilganligi. Mana bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, 7 oyoqli deylik buzoqchaning vujudga kelishi, tug'ilishi ko'rsatilgan. Bu rasmda esa hattoki o'sha radioaktiv nurlanish hisobida mana deylik nimaning kattalashib ketishi anaqa o'simliklarda uchraydigan deylik lichinkaning kattalashib ketishi yoki deylik mana bu yerda hayvonning mutatsiyaga uchraganligini ko'rishimiz mumkin yoki mana bu yerda deylik insonning o'sha radiatsion deylik radiatsion nurlanish ta'sirida deylik majruh bo'lib deylik majruh yoki invalid bo'lib qolishini ko'rishimiz mumkin. Bugungi yomontiruvchi nurlarning to'qima va organlariga ta'sirining birinchi qismi asosan shu ma'lumotlar asosida tayyorlandi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.